O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hamda Meros xayriya jamoat fondi tomonidan mamlakat bo'ylab tashkil etilayotgan daraxtlarni sug'orish haftaligi aksiyasida 50 qalaliklar ham faol ishtirok etdi. Aksiya ko'kalamzorlashtirish ishlari samaradorligini ta'minlash, aholining daraxtlarni to'g'ri parvarish qilish bo'yicha bilimlarni oshirish hamda mamlakatimiz tabiatini asrab-avaylashga e'tibor qaratishga va tegishli hissa qo'shish maqsadiga qaratilgan. Tadbirda mahalliy hokimiyat organlarining tegishli tashkilotlari xodimlari, ko'ngillilar karantin tartib qoidalariga rioya etgan holda daraxtlarga suv berdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi va 50 qala tumani Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish inspeksiyasi tomonidan aksiya munosabati bilan sug'orish ishlarini obodonlashtirish boshqarmasi bilan birgalikda sug'orish ishlarini va mevali manzaralı daraxtlarni sug'orish ishlarini olib bormoqdamiz. Buni o'zimiz yil davomida reja qilib, chetga joylarga suv tanqisligi sababli sug'orish ishlarini birgalikda o'zimiz reja qilib qilganmiz. Ushbu aksiya doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya qo'mitasining 50 qala tuman inspeksiyasi mutaxassislari toza hudud, davlat unitar korxonasi va obodonlashtirish boshqarmasi bilan birgalikda shahar hududi, markaziy ko'chalar va ularda ekilgan suv yetib bormaydigan joylardagi manzarali daraxtlarni barglarini changlardan tozalab, ularni sug'orish ishlari olib borildi. Albatta, bu aksiyaning tashkil qilinishi respublikamizdagi hozirgi suv takchilligi davrida ko'pincha manzarali daraxtlarimizning saqlanib qolishiga zamin bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Hozirgi kunda respublikamiz hududida suv tanqisligi bo'lganligi sababli daraxt va butalarni sug'orish aksiyasi tashkil qilingan. Shu sababli 50 qala tumani Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish inspeksiyasi tomonidan 2020 yil 18 avgust kuni 50 qala tumani hududidagi suv qiyin boradigan joylardagi daraxt va butalarni sug'orish ishlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda suv qiyin boradigan joylardagi qurish arafasida turgan daraxt va butalarni sug'orib, ularni saqlab qoldik. Nafaqat aksiya, balki yil davomida bu ishlarni amalga oshirish uchun bizlar tayyormiz.